Ertaga 9 noyabr kuniga ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bizning kanalda har kunlik va haftalik ob-havo ma'lumotlarini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun video ostiga birdan like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan sonni Allohim doim qo'llasin. Respublikamizning barcha hududlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol shartdan 7-12 ms tezlikda esadi. Harorat kechasi 8 daraja, kunduz 10-15 daraja issiq bo'ladi. Sizga aytmoqchi bo'lgan qisqacha xabarlarim shulardan iborat edi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.